men bilgan haqiqatlar. Adabiyot uchun bir yaxshi narsa qilish uchun bo'ydan balandroq sakrash kerak. Yozuvchi Erkin Azam bilan. Demak biz uyatni unutdik shekilli. Odamni muhofaza qiladigan odamni pardasi, nozik pardasi, odamlik pardasi. Endi uyatni bilmagandan keyin qanday odam bo'ladi? Adabiyot chin san'at va hayot haqida. Shunda bir fikr o'qidim, menga juda ma'qul bo'ldi ki, madaniyat dedi, mudofaga qancha mablag' ajratilsa, madaniyatga ham shuncha ajratish kerak dedi. Biz bilan bir zamonda. Bo'yinga bog'lab turadigan odamlar aziz men uchun. Madaniyat va ma'rifat telekanalida. Chunki men bilamanki, men ichimda men ishrali odamman. 1 yanvar, soat 20:30 da. Men bilgan haqiqatlar.